O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, mubolag'asiz ustoz san'atkor G'iyos Boytoyev. Qarsi generayamisizlar. Sizning yurak yuragu, bizniki yurak emasmi? Ahad Qayyum so'zi bilan ijro etadi G'iyos Boytoyev. 171 Buxoroni Jigulisi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyev. Tashakkur. Xo'p, bo'lmasam Ahad jonga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsin. Baxtli bo'ling ukam. Sizni she'ringiz bilan sizning yurak yurak u bizniki yurak emasmi degan qo'shiqni boshlaymiz. Marhamat. Sizning yurak yurak u bizniki yurak emasmi? Sizga misol kerak u bizlarga kerak emasmi? Sizning yurak yurak u bizniki yurak emasmi? Sizga misol kerak u bizlarga kerak emasmi? Siz misli malikani shahzodangiz kutsangiz orzuyingiz osmonu bizniki tilak emasmi? Sizning yurak yurak u bizniki yurak emasmi? Sizga misol kerak u bizlarga kerak emasmi? Qaro qaro
salam gina kuyduradi suyduradi salam gina ha ashqalo ko'z qalo salam gina kuyduradi suyduradi salam gina Albatta biz Ahad Qoyimga, Ahad Jonga baxt tilayman. O'zidan ko'payaversin. Yaxshi farzandlarning ota-onasi bo'lsin. Men u yigitni qobiliyatiga biz mana chiroyli she'rlarini qo'shib qilganmiz. Hal bundan keyin ham qo'shib qilamiz degan niyatlar bor. Kelajakda bir chiroyli xalq shoiri bo'lishni istab qolaman. Umrlari uzoq bo'lsin. Faqat tilagimiz shu. Sog' bo'linglar. Sizlar ham sog' bo'linglar.